bismillahi rohmanir rohiym assalomu alaykum maknun saytiga xush kelibsiz mana bugun sizlar bilan lavashdan tez tayyor bo'ladigan yegulik tayyorlashni o'rgataman buning uchun bizning mahsulotlarimizda ko'katlar salat bargi mayonez lavash xamiri pishgan tuxum pomidor bodring shupurot kerak bo'ladi hamma masalliqlarni somoncha shaklida to'g'rab olamiz va salat barglarini yuvib quritishga qo'yib qo'yamiz ziravorlar sepish esdan chiqmasin lavashlarimizda uch bo'lakni birma bir yoyib olamiz ustiga mayonez suramiz ko'pami kamami ham emas mayonezni surib chiqamiz lavashimiz ustiga birinchi etapiga salat barglarini qo'yib salat bargiga burkantirib olamiz lavashimizni ikkinchi bo'lagini yopamiz va ustiga mayonezni to'g'ralgan anaqalarga tuz sepib pomidor bodringlarga lavashga yana mayonez surib olamiz va ustiga pomidor bodring va ko'katlarni xuddi videodagidek ko'rsatilgandek qilib qilib olamiz va ustiga yana lavash xamirni yopamiz va mayonez surib olamiz va ustiga shprotlarni to'g'rab mayonezli lavashimiz ustiga sepib olamiz va ustidan tuxum va piyozni ham qo'yib olamiz va lavashimizni rulet shaklida o'rab kesib olamiz va laganga solib ozgina muzlatgichga qo'yib keyin tanavul qilamiz yoqimli ishtaha judayam mazali bu mahsulotlarimizdan to'rt kishi to'yadigan tayyor bo'ldi sizni oilangiz kattaroq bo'lsa siz ko'proq mahsulotdan foydalanishingiz mumkin maknun uz sanetiga obuna bo'ling Like, komentariyalar esdan chiqmasin